Hi everyone, welcome to the Language Training Center video classroom. And today we will learn New Concept English Book 1, Lesson 33 and 34. A fine day! Sağollaşın, yaxşımısınlar? Hamda bugungi darsimizda shu oldingi darsimizninki davom bo'lgan, hamda oldingi darsimizda asosli ham shu hozirgi davomlashayotgan zamonda o'rgandik emasmi? Hamda bugun shu oldingi darsga muhim bo'lgan shu hozirgi davomlashayotgan zamonni yana bir takrorlash asosida yangi dars A Fine Day degan darsni o'rganmoqchi. Aniqda shu oldingi darsimizdagi ba'zi muhim nuqtalarni bir qisqagina takrorlab o'tgandan keyin undan keyin biz shu darsimizni davomlashtirsak, undan keyin hozirgacha nurg'un savodashlar mendan shu sin darsini qandoq o'rgansak texmo bek unumli bo'ladi, texmo shundan bir ko'proq naf ola olamiz degan savollar bo'ldi. Hamda bunga nisbatan men shu yaqinda bir darsga tayyorlab qilyapmiz. O'rganish usuli. Yangicha bo'lgan qanday sanlar o'rganish usuli to'g'risida buningki asosli shu PPT mazmunlarini tayyorlayapmiz. Hamda shu tayyor postlam surat kelib, buni tayyorlab chiqarilgan gap. Undan keyin hozirgi hamda biz shu udulliq ishlagan mazmunimizni shu surat kelib tayyorlab hozir bizning appga, undan keyin shu tinchun darsxonamizga, undan so'ng salonlarga yo'llab turyapmiz shu. Hamda ba'zi savodashlar hamda butun kitobni sotib olgan, haqdan chingaynim bir bo'lamdi, ishga degandek-chi. Hamda ularninki ba'zi darslar tek hozir chiqib bo'lmaydi-chi. Shunga hamda shu bir taxir qilib tursa, biz oldimizga ta'til toki shu 1-oyning 15gacha bizning planimizda yangi ingliz tili 1 va 2 ni to'liq chiqarib shu yo'llab turibmiz-chi. Shu o'rganayotgan savodashlar bo'lsa, shuni bir to'g'ri tushunsa, chunki hamda biz haqiqiy sifatli chiqaribmiz deb-chi. Bu hamma jihatdan aytib kuchayapmiz. Masalan, shu PPT ning rangini tanlash bo'lamdi va yoki hamda shuningki kirishtirish, kesish, tayyorlash degandek ishlar bor. Shu jihatdan hamda cho'qim bir o'lchamlik yaxshi qilamiz deb, shu vaqt pek chiqib ketib bordi. Biz bu ishni tutish qilyapmiz. Toki 8-oy kiyim bo'lib qoldi. Shu 6-7-oydan boshlagancha hozirgacha hamda bir qurum shu PPT ni bir o'zgartirib qilib, hozir yana ilgari tuzgan PPT hamda hech sal kichik bo'lish sababidan yana o'zgartiryapmiz. Chunki hamda savodashni inkos qilib, hech kichik bo'lib qoldi degandek-chi. Shunga hamda shuni bir to'g'ri tushunsanlar. Undan keyin o'rganish nimasi kelganda, hamda darsimizda vaqt uchun qisqagina nima qilay, undan keyin shu bizniki salon g'oyibiz va yoki bizniki shu appga diqqat qilib tursanlar, shuniki o'rganish usuli shu o'rganishda amal tez suratda sizlarga yuz ko'rishmoqchi. Buni o'rganish usuli qanday desanlar, birinchi yo'lab kitobni oldin preview qilamiz. Masalan, bugun 34 ni o'rganamiz, shunami? 34-33 ni boshlashdan burun siz cho'qim shu so'zlik bilan tekstni bir qatam oldin ko'rib o'ting. Oldin ko'rib o'tib, ko'nglingiz bir sam bo'lsin. Undan keyin tekst ko'rganda, tekstni o'qib, shu aniq bo'lmagan yerni tagiga sizib qo'ying. Chunki biz tekst tushuntirayotgan vaqtda eng muhim nuqtalarni tushuntiramiz emasmi? Shu yer qo'llingizda bir aniq sam bo'ladi. Undan keyin shuning asosan shuning mazmunini aniqlam qo'llingiz qoldi-chi. Shunga kelganda shu oldin sizib qo'ying. Undan keyin darsni tushgandan keyin qanday qilmaydi desanglar, darsni tushganda darsni anglayotgan vaqtda cho'qim xotir qoldiradi. O'zingizniki bakkalaq saqlashni bek ishinib ketmang. Chunki ba'zilar qanday desanglar, internetni unutilib qoldi. Chunki bizniki o'ylaydigan, ko'rgan narsamiz jiq emasmi bir kunda. Shuning bir xotiri bo'lsin, naqs bir xotiri bo'lsin. Bu hargiz bu kitobdagi mazmunni so'zlamaymiz vallahi. Buni kengaytib, undan sirtamda hamda kitobdagi muhim nuqtalar, undan boshqa narsalarni yana yeyishib tafsili tushuntirib menyotimizchi, mana. Cho'qim xotir qoldirish kerak buningga. Oldin qatimda dedim, xotirangni bizga rasmga tortib, evet, sana eng yaxshi xotir mukofoti degan mukofotimiz bor albatta uningga. Undan keyin darsni tushgandan keyin qanday takror qilmaymiz desanglar, shu bir qatim umum mazmunini, ashuningdek keyin language focus
shu ang fokusni bir egallab olgandan keyin anglaymiz. Siz o'tirib 5 qatimda 10 qatimgacha anglang. Anglab bo'lib 5 qatimda 10 qatimgacha anglab bo'lgandan keyin undan keyin siz yana shuni 5 qatimda 10 qatimgacha shu anglashni o'jiti emas, men pisa o'jiti. Shu abdiy ta'limning undaristlariga yakirsanglar, shu yangi o'quv ingliz til birniki undars shu ovozli o'jiti ham pisa o'jiti ham chiqiriqlichu. Shuni 5 qatimda 10 qatimgacha bir tarafdan anglab, bir tarafdan shu agishib o'qiysizlar tekstni. Ma'nosidan qaranglar, shu tarjima qilmanglar. Undan keyin 10 qatim ko'rib bo'lganda, anglab bo'lgandan keyin siz MPSni qo'yib nayte shu eng asabiy holatda 5 qatimdan 10 qatimgacha talaffuz bilan qaranglar, intan tez suratda o'qiysizlar. Bakshi tez o'qib bo'lgandan keyin undan keyin yodlaysizlar. Yodlash. Bu yodlagan vaqtida yodlab bo'lgandan keyin undan keyin endi sizlar shuning qanaqa qilsanglar bo'laverasizlar, yodlab bo'lgan mazmunni undan keyin tarjima qilsanglar bo'ldi. Yodlashning usuli qanday desanglar, necha qatim qayta ko'rib bo'ldingmi? Kitobni qo'yib bir eslab baqsizlar, o'z-o'zingizga yodlab kirsiz, yodlab bo'lmay, endi faqatliqa o'ylayotgan kallanglar kelmagan, ya'ni siziblam shu birni 20 qatimda 30 qatimgacha qayta o'qiyib bo'lsanglar, naq shu yodlanib qoladi. Shuni yodlashda shu usulga alohida bir diqqat qilsanglar. Xo'sh, undaqda bizniki shu o'rganishga oid mazmunimiz mushagich bo'lsin. Hamda biz shu bugungi darsda hamda oldingi ba'zi muhim narsalarni bir takrorlaylik. All right. Look at this picture. And what is qaranglar? What is he doing? What is he doing? U nima ish qilyapti savolashlar? What is he doing? Okay. Cooking shnama. And u tamoq etyapti degan deymiz. Dabaqlar. U degan nima? He, ona degancha BP likida he is cooking. Okay. He is cooking. Okay. He is cooking. What about they? What are they doing? And ular nima ish qilyapti? Endi bir nechisi ekan qo'y endi ular. Ular nima o'xshash nima desanglar? Cooking. So what are they doing? Ular nima ish qilyapti? They are cooking. Okay, they are cooking. Ular tamoq etyapti. Demak, endi ma zaman naq men shu da'vat qilgan vaqtimda so'zligichining og'zidan shu gap chiqayotgan vaqtida yuz berayotgan bo'ladi. Vatadu degan gap. Masalan, they are cooking. Ular tamoq etyapti. He is cooking. U tamoq etyapti. Okay, what about them? So, what are your cats doing? What are your cats doing? And sizning mushklaringiz nima ish qilyapti? Your cats, mushklar. So what are your cats doing? They are drinking their milk. Okay. They are bo'lsa drinking ishchyapti their milk. Their deganimiz ularning, demakcha shu mushklarning nimasini milk sutini. Demak ular ularning sutlarini ishchyapti. They are drinking. Demak endi men yerga drink ning keyiniga cho'qim qanday qilish kerak? ing qatilish kerak. Ing degani nima? What to do. They are drinking their milk. Ular sutlarini ishchyapti. Okay, endi keyingisi nima ekan? Bu nima? Bu rasmdagi osmon. Osmon deganda sky. Okay, sky. Xo'sh, endi sky deganimiz osmon tushunami? Okay. So what's in the sky? Okay, endi osmonda nima ekan? What is in the sky? What is that? That one is sun. Okay, yaxshi. Sun. Endi ma sun deganimiz quyosh degan gap. Endi ma S-O-N da bir narsani o'rgangan. S-O-N ma o'qilishi o'xshash. O'xshash nima desanglar sun. Quyosh. Yana birisi o'g'il degan gap. My son, mening o'g'lim degan gap. Tushunarlimi? S-O-N, sun. Mana o'xshashlar nima desanglar sun. It's shining. Okay. Endi misharga shine deganimiz nima desanglar? Parlamak, nur chachmoq degan gap. Masalan, it's shining. It's shining. Mana bir naqsh bor. You are my sunshine. Okay, you are my sunshine. Sen mening quyoshim, sen mening quyosh nurim.
degan gap. Onu qanday aytdi desanglar, you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. Anlap turanglar. You are my sunshine. You, siz, are bo'lsangiz, my, mening sunshine. Siz mening quyoshim. Quyosh nurim, optipim degandek. Okay, you are my sunshine. Demak, shine degan chaqnaq, parlamak. Demakcha it's shining. Demakcha the sun is shining. Quyosh chaqnayotidi, parlayotidi. And the keyingisi marsal clouds. Okay, cloud. Xo'sh, bu yerga cloud deganimiz bulut degan gap. Clouds. Okay, asli tilda nima? Bulutlar. Okay, bulutlar. Endi osmonda bir necha parcha yoki bir necha tal bulut bor. Deganda nima deymiz? Endi bu yerga bor deb uyg'urcha eng og'ir keldi-ku. Lekin inglizchadan qanday desanglar, eng beshiq keldi. Endi bir necha tal bo'lgan ekan nima? Some clouds. Shunami? Some clouds. Endi bor degan eng og'ir keldi shunami? There is kelamdi yoki there are. Okay, albatta there are ko'p qo'lga chiqnama. Shunga there are some clouds in the sky. Osmonda bir nechtal bulut bor. There are some clouds in the sky. Okay, there are some clouds in the sky. Look, what is this? Bu nima savollashlar? It's called bridge. Yaxshi, bridge. Okay, and actually, nima? Bridge. Nima? Bridge. Nima? Bridge. Yaxshi. Ana bridge deganimiz nima desanlar? Ko'rik degan gap. Cambridge bor, Angliyaniki dangliq dunyo uchinchi o'rinda turadigan bir universitet bor. Cambridge University degancha. Shuningdek nima desanlar? Bridge bu shu. Ko'rik shunami? Change how deymiz. Shunami? Cambridge. Anda daryoning ustida nima bor ekan? Bir dona ko'rik bor ekan. Shunami? There is a bridge over the river. And there is bar a bridge, bir ko'rik, over the river. Demakchi, daryoning ustida. Shunami? There is a bridge over the river. And bu yerga bar deganda there is bir narsa bo'lsa, there is ni ishlatamiz. Ko'plik bo'lsa, there are. There are. And there is a river under a bridge, under the bridge. And then nima? Ko'rikning ostida bir tal daryo bor. Okay. There is a river under the bridge. There is a river under the bridge. Okay, ma bridge deganimiz nima? Ko'rik. Manda so'zni mana vash 5 qatim ko'chirib o'tamizda, shu sin darsini anglayotgan vaqtimizda. Anglab 5 qatim qanday qilib o'tamiz? Nayt, yaxshi. Ko'chirib menish kerak. Tushundingizmi? 5 qatim yozib o'tinglar bridge ni. Bo'lmasa jiqli xato yozinglar. Bridge desa din unutib qoladigan. Tushunami? Okay, bridge. Oldingi so'z nima edi? Sun, clouds, nima? Yaxshi. Mana river nima desangiz, o'sha rasmni ko'rsatayotgan daryo. A river. Okay. Nima ekan? A river. Okay, a river.